havaskorman da, lekin to'g'ri o'qimaganman, lekin havaskorman. Oylik kam edi. Gapni ochig'i. Qanchalarda o'zim ham O'zbekistonga ketmoqchiman, uyga ketmoqchi edim. Rus tilini yaxshi bilmayman, agar mabodo kuzatgan bo'lsangiz. Hech buklanadi. Do'stlar, o'zgirishimiz davom etmoqda. Porsche Cayenne avtomobili 2006-yil va unga qo'shimcha Volkswagen Polo 2ta, Hyundai Solaris'dan bitta 2014-yil yillari. 4ta mashinadan tashqari do'stlar, bizda pul konvertlari ham bor. 100 ming rubllik konvertimizdan bitta bor do'stlar. 50 ming rubllikimizdan 3ta pul konvertlarimiz bor. 30 ming rubllikdan do'stlar 5ta pul konvertlarimiz bor va albatta 10 ming rubllikdan 10ta pul konvertlarimiz bor. 5 ming rubllikdan 15ta pul konvertlarimiz bor. Eng ko'pi 3 ming rubllikdan do'stlar 70ta pul konvertimiz va albatta do'stlar общий количествосi 104ta pul konvertlarimiz. Общий призimiz 108ta 4ta avtomobil, Porsche Cayenne avtomobil va Volkswagen Polo 2ta va Hyundai Solaris. Bari sizlar uchun va biletlarimiz bor. Biletlarimiz narxi 1.5 ming rubldan bemalol xarid qilsangiz bo'laveradi do'stlar. Ekraningizda ko'rib turgan telefon nomerlarda WhatsApp, Cyberbank hammasi bog'langan va opisaniyada barcha ma'lumotlar, barcha prizlar yozilgan do'stlar. Hammangizga omad tilaymiz. Hammangiz do'stlar, videoni ko'ramiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Rustam Ali. Yana yangi videorolikimizda ko'rishtirganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Demak do'stlar, ushbu videorolikimizga bitta like bosib va podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying, albatta obuna bo'lmagan bo'lsangiz. Va albatta do'stlar, Instagram tarmog'imizga ham o'tib podpisatsiya qo'ysangiz, qiziqdan qiziq storiyalar qo'yib bormoqdamiz do'stlar. Va sizlar uchun ushbu videorolikimiz yana 500ta like yig'sa do'stlar va kommentariya show qilamiz. 500 rubldan 5ta insonga ko'zimizni yumilgan holatda o'tkazib 5ta insonni biz aniqlaymiz. Va do'stlar, bugungi videorolikimiz Moskvada show qo'yib ko'targan o'zbekistonlik o'zimizni birodarimiz bor. Rossiyaga ishlagani kelib turib, ko'chalarda o'zimizni sirk deymizmi, nima deymiz? Assalomu alaykum akajon. Akamizni o'ziga yuzlanib qo'ya qolamiz. Bizni nimalar bilan bir salomlashib, nima qo'yas? Avvalambor assalomu alaykum. Qora ko'zlar, shirin so'zlar. Biz ham mana shu mani tanib turgan uzoqdagi akalarimiz, opalarimiz, ukaxonlar, singillar barcha-barchalarga salom deb qolaman. Qarshilarda albatta men Bektosh Ahmedov. Sa Bektosh Ahmedov akamiz, taxallusim Aloviddin. Albatta. Taxallusim Aloviddin va Moskvada Moskvaga qachon keldingiz va qachondan beri ijod qilyapsiz? Moskvaga kelganimga 14-oktyabrda kelgan edim, o'tgan yili. Ha. Endi mana endi rahbarasa 1 yil bo'ldi desak ham bo'ladi. 1 yil bo'ldi. Nima ish bilan kelgansiz bu yerga? Biz endi ish oddiy ish, rabochi nima deydi? Strokada ishlayman o'zim. Ha, strokada. Qanaqa bu ko'chalarda sirk ko'rsatyapsiz? Endi sirk ko'rsatishimizga sabab endi nima deydi? Har bir insonni nima deydi? Kasb kamolati bo'ladi o'ziga yarasha. Endi mana nima deydi? Men o'zim go'zal O'zbekistonimizda men o'zim havaskormanda, lekin to'g'ri o'qimaganman, lekin havaskorman. Havaskor sirkchi deydi. Lekin o'qimagan bo'lsam-da, lekin 12 yildan beri shu go'zal O'zbekistonimizni ancha-muncha joylarida, ancha-muncha shaharlarida, viloyatlarida sirk qo'ygan 12 yildan beri shu tomosha qo'yganman. Ochiqda ham o'ynaganmiz. Yopiq joylarda ham o'ynaganmiz. Har xil joylarda o'yin tomosha ko'rsatganmiz. Qaraynan, 12 yildan beri tomosha ko'rsatish nima qilasiz? Qanday Rossiyaga strokaga ishlagan keldingiz? Shag'i meni qiziqtirib qoldi aka. Endi nima deydi? O'zimizni mana o'zbegimizni mana shu mehnatkash bolalari mana shu strokaga kelsak ham, masalan O'zbekiston degandan katta joy-ku. Masalan, birov Samarqanddan, birov Buxorodan
xohlagan viloyatdan bo'ladi. Men o'zim Qashqadaryodan bo'lsam, Qashqadaryodan Dehqonobod bir tog'lar darasidan bo'lsam-da, lekin mana shu yerga kelib stroykaga ishlasam, lekin bar bu yerda o'zbek bolalar ko'p, bu yerda fermalarda ishlayapti, stroykalarda ishlayapti. Ko'rib qolib turib, tanib qolib, akasizni biz bir marta necha marta televizorlarda ko'rganmiz. Zangor Ikrom og'aning xonadonimizga mehmon bo'lgansiz deb telefonlarda ko'rganmiz. Bu internetlar rivojlangan narsa, har xil nimalarga chiqib ketgan deb ko'rib tanib qolib, mana birlarni bozorlarda qo'yganmiz, maktablarda qo'yganmiz, har xil joylarda qo'yganmiz, ochiqlarda ham, hamma joylarda ham qo'yganmiz. Ko'rib qolib, shunaqa nima qilgandan keyin shu o'zimizni firmani yotoq joyini yonboshda stroykamizni yotoqxonasini yonboshda shu aylanib yurgan vaqtimizda endi bolalar teris-teris qilib mana shu yerda o'zimizni mana shu yotoqxonani bir komendanti bor ekan. Otabek Zoirov deydi. U yigit ham biz qatori tengi yigit. Albatta o'shaning u bloger ekan, kanal ochgan ekan, o'zi kanali bor ekan. Shu kanaliga taklif qildi. Shu teris-teris bilan ishlab shu narsalarni ko'rsatishga nima qildingiz? Yo'q, men aka qarang, mavzudan chekinlashib ketib qoldingiz. Men aytmoqchimanki, O'zbekistonda 12 yil sirk ko'rsatib yurgansiz, to'g'rimi? 12 yil sirk ko'rsatdingiz. Endi qarang, 12 yil bu qisqa muddat emas-da bu. Katta muddat bu. Katta muddatni ichida mana 12 yil siz uchun majish bilan shug'ullanib, 12 yil siz xarajatingizni mana sirk orqali ko'tarib yurgansiz, to'g'rimi? Faqat mana sirkda yurgansiz menimcha, to'g'rimi? Endi nimaga daxot yaxshi bo'lmadimi? Ya'ni mablag' yaxshi topa olmadingizmi sirk ko'rsatib? Rossiyaga stroyga kelibsiz. Shuni sababini so'rayapman. Aka siz. Endi oylik kam edi. Gapni ochig'i. Menga oylik qoplamasdi u narsani. Chunki oilada men katta farzand bo'lganligim uchun mas'uliyat his qilamiz bari. Har bir o'zbek bolasi bari uyda bo'lgandan keyin bari mas'uliyat his qiladi. Chunki uncha-muncha u arzimagan pul qiyinda, mana xarajat siz qoplamasa ishlagingiz kelmaydi. Keyin loji mana hamma qatori kelib rizqimiz yerga qo'shilgan ekan, kelib strokada ishlayapmiz. Hozir ham strokada ishlaysiz. Hozir ham strokada ishlayman. Qanday bu Moskvada kim orqali chiqdingiz? Moskvalarda sirk ko'rsatdingiz. Moskvada sirk ko'rsatishmi? Otabek Zoirov nimasiga kanaliga chiqdim. Otabek Zoirov kanaliga to'rt qism chiqardim. To'rt qism qilib chiqardik. Qism-qism qilib, endi har hafta qo'yib borardim yakshanba kunlari. To'rt qism chiqardim. Keyin iziga o'zim ham havaskor qiziqib qolib, o'zim bitta kanal ochdim, Bektash Ahmedov kanal ochdim-da. Endi shu aytdim. Kanal ochib, keyin o'zimning kanalimga bir olti qism qilib chiqardim keyin. Hozirda nimaga kanalingizda videolar chiqmayapti? Hozirda kanalimda videolarmi? Endi mana havolar sovib qoldi ozgina. Keyin ishdan vaqtli bo'lmay qolyapti, vaqt bo'lmay qolyapti. Mana qishga sovuq-sovuq qish kelar deydi. Endi qish bo'lganligi sababli mana kun ham qisqarib, kun kechib qolyapti. Hozirda kunlar to'g'ri kelyapti, to'g'ri kelmay qolyapti. Sharoit shunday bo'lib qolyapti-da. Ham yaqin kunlarda o'zim ham O'zbekistonga ketmoqchiman, uyga ketmoqchi edim. O'shaning uchun avval qo'lim tegmay qolyapti. Do'stlar, akamizning kanali Apeksanada bo'ladi. O'tib Bambitski videolarda akamiz qo'yadi va akamizda talant ko'p. Va akamizni shu ko'rganimizda ham bir Varsha aka bilan ko'rib intervyu qilsak zo'r bo'lardi deyardik va akamiz sababchi bo'lib akamiz bilan ko'rishdik. U akamizni ham bundan oldingi efirlarimizda biznes atir, upalar bilan shug'ullanadigan akamizni sababchi ba'zi ham ko'rib qolganmiz. Akamizni ham kanallar apsanida bo'ladi. Do'stlar, vaqt Apasini turklarda ko'rsatasiz, ko'rganmiz. Apasini shu videolarni ko'rganmiz. Va do'stlar, kimda kim agar qiziqsa shu turklarni ko'rmoqchi bo'lsa, Apisenaga ushbu videorolikni ham joylab qo'yaman boshdan oxirigacha va o'sha video ham Moskva parkida o'zini turklarni ko'rsatgan yuzlab odam deb qansiz. Yuzlab odam deb qansiz. Va biz hozir akamizdan bugun mana shu bitta turk ko'rsatib berasiz, bitta chiroyli turkdan. Bo'ldi, bo'ldi. Xudo xolasa buni vaqt davomi videomiz davomida ko'ramiz. Va endi bitta narsa yana mana strogada ishlab turib va mana hozirda o'sha turk ko'rsatib, mana atrofingizga 100 dan ortiq odamlar yig'ib, turk ko'chalarida ko'rsatdingiz. Olovlarda o'ynadingiz, almaturalar qishitirdingiz, mashinalar tortdingiz, qilich yutdingiz. Mana shu ko'chalarda olib o'tganingizdan keyin sizga bir mablag' qancha pul to'g'dingiz misol uchun? Ochiqdami? Endi bundan ochiqda o'ynaganingizdan keyin bu majbur emas. Kimdir sizni tomoshangizni ko'radi yoki kimdir ko'rmaydi. Bu endi bilasiz,
chet davlat bo'lganligi uchun Rossiya keng rivojlangan narsa. Xohlagan masalan uchun siz ham bitta magazinga bormoqchi bo'lsangiz, 10 ta supermarket kursa xohlaganda kirasiz. O'shanda odamlar ham xohlagan tomosha qilar, xohlagan ketadi. Baholi qudrat endi har kim qimmati bo'ladi, ataganini taylaydi. Endi ataganini taylaganlar bo'ldi shunaqa. Qancha bo'ldi nafarmi siz endi misolsizda o'shitgan ovori musiqa kalon kapalonkalaringizni o'sha nimalaringizni ovor toshigan insonlar ham misolsizda ovorgan ekan-ku o'sha ovorgan insonlardan misolsizda misolsizga aytgandi muncha pul beramiz yuring mana shunday qiling yoki o'zlaringiz bitta jamoa bo'lib bordilar endi Allohga tavakkal qilib bordik endi ochiqda o'ynadik endi ochiqda o'ynaganimiz uchun asosan gap ko'p pulga nima qilmaganmiz endi mayli endi baholi qudrat endi uncha mehnat qilganimizdan keyin bari har kim himmat o'zi uchun nima qo'yiladi, o'zi uchun asl narsani endi bu yerda har xil millatlar bor, boshqa bor deganda endi baribir muhim insonlar bar tomosha qildi. Endi 6000, 7000, 8000 gacha rublgacha tushdi. 2 soat, 3 soat ko'rsatasiz. 2 soat emas, ishqi 1 soatlar bo'ldi-da, 1 soat. Shu o'sha bo'y ko'rsatganingiz o'ylayotdingizmi, shuna YouTube'ga chiqib ketib nima bo'lishlarini hech xayolingizga keltirganmisiz? Yo, endi bu narsaga ko'p nima nima qilib ketadi o'ylamagandim lekin men. Juda ham nima qilardim, ozman chunki mana shu Otabek Zoirovdan oldi. Keyin Otabek Zoirovdan keyin Kastolom degan rus blogger, u ham so'rab oldi ikkita nimamni, videomni so'rab olgan ekan Otabek Zoirovdan olgan. Endi bari Otabek Zoirov bilan orqali mana chiqamiz. Men ko'rdim, men o'sha kommentariyaga qiziqdim. Kak buti va o'zimning nimamda menga kelgan narsalarni rag'batlantirish deganda kommentariyasi ko'p qiziqib ko'rardim. Amerikadan, Koreyadan, Turkiyadan, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, har xil davlatlardan nima deydi? Odamlar kommentariyaga yozganda, endi tushunganimiz ham o'qiganmiz, tushunmaganimiz o'qiganmiz, masalan, Rossiyaning qancha nima aholilari. Mana shu ayniqsa men o'zim to'g'ri aytsam, o'zim o'zbek bo'lsam, rus tilini yaxshi bilmayman. Agar mabodo kuzatgan bo'lsangiz, mana bu Kastolom ochiq videolarni ko'rgan bo'lsangiz, ana Sokolni parkda qo'ygandim. Endi erta faqat bitta men o'zim o'zbek bo'lganim uchun meni qolganlar endi mana yonboshimdagi Siyonkachi unda gapirib bera olmaydi. Men endi tarjima olmaganligim shunday bo'lib qoldi. Keyin hammasi endi o'ris odamsanlar-da, men tushuntira olmasdan endi qo'limdan kelgancha gapirdim. Ko'p odamlar kuldi narsaga. Hamma har xil holat o'ldi. Lekin o'sha qizi chiqqan. Endi Alma Turani o'shatib qo'yib, "Brat, delchi, nazar, nit, davay, davay." Hamma haydaysiz. Demak, do'stlar, buni sizni mana ko'p sirkchi bu nima dedi? Bu yolg'on emasmi? Mana qilichni ham olib qo'yibsiz bu. Do'stlar, mana akamizni qilichi hozir buni ko'ramiz. Mana ko'p og'izga tiqyapsi buni. Musobiqa eng kichkina azdi desa, eng kichkina chasi bu. Kichkina qilich mana shu ekan. Plus minus necha sant desa bo'lar? 30 bor. 30 sant. 30 sant endi prisat qiladi do'stlar. Mana shu nimagacha yurakgacha borar ekan-da. Shuni hozir bitta turib ko'rsatib berasiz endi bizga. Mayliga. Agar hozir buni oldin tomoshabinlarga ko'rsatsak, bu haqiqatmi? Haqiqatmi emasmi mana? Mayli. Ha. Temir ekan. Ya bu ne qilib og'ziga tiqqanda buni qilich buklanadi, bularadi deb yuraman. Ayyo, ayyo. Bu chirish nima qiladi deb o'ylaymanda men. Kichkina bo'lsa bir bundan ham uzunini tiqib oldingiz men. Ha, bu hech narsa emas bu, hech narsa emas. Eng kichkinasi ekan do'stlar. Oldin sizga uning ta'rifini ham aytib beraman sizga qanaqa bo'lgan. Oldin bizga bitta ko'rsatib berasan, mana shuni mana akamizga topshiramiz. Mayli. Sizni tatmin qiladi. Ha. Ha. Ya endi gapimni aytish kerak. Hurmatli tomoshabin qora ko'zlar, bitta narsani aytib o'tmoqchimanki, bu xanjar aytganimizdek, akamiz aytganidek 30 sm chiqadi, xo'p. Lekin bu tomoshamni davomida ko'rgan bo'lsanglar, agar mana tomon mana kanalimga o'tib ko'rsanglar ham bilasiz, u xanjarni. U 70 sm xanjar edi. 70 sm xanjar YouTube Davabishni 16 kilolik gera toshdelik ko'targanman xanjarga. Uni ham ko'rgansizlar. Chunki u juda ham og'ir o'yin. U nima deydi? 99% jondan kechib o'ynash deydi o'yinda. U juda ham xavfli o'yin, u unaqa o'yinda deyarli o'ynaydigan odamning o'zi yo'q. Men o'zim o'ynayman o'yinda, chunki xanjarga toshni ko'tarish uncha sini qo'ldan qiyin. Men ko'rmaganman o'zim sirchilarchidan. 70 sm bu salkam pasti 1 metrlik degan gap. Bu 70 sm hazil ekan emas, kimlikgacha boradigan. Da, kimlikgacha boradigan narsa, endi o'zimni maqtab qoldim men, chunki qo'limdan kelganini va ko'rganlarimni aytaman. Keyin u xanjar mana bu Rossiya Mosfilmdan olingan edi, arendaga olingan narsa edi. Cherisiz birovlar orqali olingan edi. Uni egasiga topshirganmiz.
Çünkü yakında uyga kaçış gerek var buradan bilasız burada nesasını yok olgen bıçağı sop oldun deydi. Hmm. Var igasıya kaytarılgen yakışı var buradan. Bunu amca bunu akamızı okey vergenler magazinini okey verdi. Hancarça 30 santimde hancar. Aslında suyunur hancar değildi. Lekin bari nesli yaşı hancar var buradan. Temir hancar. Mahalli bunu ben YouTube kursatı vereyim ama. Orundan turup YouTube kursatsam oladı ama. Olad, olad. Beyim olam. O hancar. Ben hancar. Kail gap yok. Bu hancar. Şimdi köp koyan nasıl oynayacağım bana. Armatürler, stroke materyaller özüyle yaşlı bilaslar. Bana bu halos kemikler kokkanlar. Onlardan kurarslar. Oğlularda kanakı sefsalarla oynayacağımız. Başka türlülerle kıyacağımız. Şimdi köpçülük kurgan buluşun. Köpçülük haber yok. Çünkü yan kenar alışkanlığı hiç kim bilmiyor kaldı narsanı. Tur kısım geçen yaşlı adamlar körü var. Kim koyan iki yaşlı kurulmaya kaldı adamlar. Mayl ben kolum diye bir tane kursatı veremem. Mayl kolum diye. İki de kolum bana uçarken kol attı. Kalk kışan kol attı. Ey hay, gel. Çotki. Dostlar bana kuryaplar. Soşini, moşini Türkler buldu. Gel buluşum günümüz. Akamız yakında Uzbekistan'ın kit yaptı. Nima ahvolasizlar, xudo xolasa kanallarga o'tib PSN'de bo'ladi. Ve aka yoshingiz nechida? Shular haqida ham aytib o'tsangiz podrobni. Mayli. Men 1989-yilman. 16 noyabrda tug'ilganman. Endi nima deydi? 31-damizda. 31 yaşta. 31 yaşında Moskva'ya kelib turib, Ustyurtga ishlagan kelib turib, turklar ko'rsatdi ve daromadam yaxshi bo'ldimi Moskvada, Rossiyada. Moskva qanday yoqdimi? Shundan gapiring. Yaxshi, albatta yaxshi. Yaxshimi? Yaxshi. Lekin baribir o'zimizni O'zbekistonimizga yetmaydi baribir. Endi hali nima deydi? Bitta nimada? Endi Rossiyaga endi keldingiz Moskvaga, hali yetlar yana sog'inasizga. Endi Moskvani ham sog'inib qolasiz. O'zbekistonga borsangiz. Endi bir oy, 2-3 oy sog'inmiz, chunki pul bo'ladi. Endi O'zbekistonga ham borib, shuni davom etkish niyat. Ham endi mana shu. Yo'q, bo'l tashadingiz, boshqa biznes yo'nalishga o'tmoqchimisiz? Endi nima deydi? Men o'zimcha xohlardimki, men bu kasbimni juda yaxshi ko'ramanda. Chunki men bu kasbda o'zim mashg'ul qilayotgan ishlardan tashqari hayvon o'rgatish deydi. Uni sirk tilida disrobchik deydi. Hayvon o'rgatish ham qo'limdan keladi. Va boshqa-boshqalarni va hokazo. Hamma-hammasi men O'zbekistonda yurganda men kichkina guruhlar bilan ishlaganman-da. O'zim ham ilon o'ynatganman. Afrikanski tigra piton ilonlar, echkemarlar, maymunlar, kuchuklar tarbiyalaganman o'zim. Shapitolar bilan ishlaganman. Ko'p juda nimalar bilan ishlaganman. Lekin qanaqa o'zimda xohlardimki, kichkinagina bo'lsa ham, havaskorlik bo'lsa ham, bir mini kichkinagina guruh qilib olsam-da, o'zim guruh qilib mana shu narsani ko'p o'sib kelayotgan yoshlarga, katta kichik, hamma-hamaga ko'rsatish niyatim bor edi. Men guruh ochish niyatim bor. Agardaki mablag' topib olsam, mablag' topib olsam, xudo xolasa o'zimcha ochish niyatim bor, xudo xolasa agar. Xudo xolasa akamizga omadda tilab qolamiz va albatta oching va albatta nima qiling. Prosta oldingizga maqsad qo'yib, addish harakat qilsangiz hammasi bo'ladi aka. Prosta yaxshi niyat, maqsad. Bo'l, maqsadga qarab harakat qilib, samiglam men to'g'ri, bu narsa pulsiz bo'lmaydi. Hech qachon hamma joyda pul. Pulingiz bo'lmasa bir bo'ta olishni bo'ladi. Lekin mana hozir mana kelib turib 300 ga ham kirmagandir. Million promoter bu. Ko'p blogerlar, yangi kirib kelgan blogerlar, katta blogerlarni ham da, kerak bo'lsa katta blogerlarni ham videolari 1 million promoter bo'lishi orzuda, niyat qilib o'tamiz. O'zbek blogerlar bor, 1 million promoter, misol uchun yig'adi, misol uchun yig'iydiganlar bor, 1 million, u o'zining ayni videosi emas-da. Boshqalarga u bo'lib kelib, hayponni aytdi, haligina qanga bir temada bo'lib trendga chiqib qolgan videolar 1 milliongacha promotor bo'ladi, lekin sizni o'zingizni video roligingiz 1 milliondan oshiq promotorga ega bo'ldi va mana akamiz bilan suhbatlashdik, akamizni kanali APSN'da bo'ladi va video roligdan shunday o'tsangiz, do'stlar ko'chalarda turklarni zo'rlarini o'tkazgan va hozir biz jindik ko'chada ob-havo jindik chatab, do'stlar shuning uchun ko'chaga chiqa olmadik. Biz niyatimiz bu ko'chalarda bir mashinalargacha tortgansiz, almaturani
maşinaga tirab i mana tomoqda. Tomoqda itargansiz. Ha, ha. Va ushbu video roliklar ham do'stlar mana sizlarga mazgina ham qo'yib beraman. Bana dostlar kuruyorsunlar. Bana şimdi Türklerde hakemiz utkizgen. Ve hakemizde ahmetler dilimiz. Kuda halası hakemiz. Aeroportka kuda halası özümüz küsat oramız hakezizdi. İnşallah video rolüylerde kıp aeroportka küsat oramız. Hakemiz Kaşkadere'ye gidiyorsun da. Kuda halası Kaşkadere'ye gidiyorsun. Kuda halası Uzbekistan'a varken nakinem. İcadlayız tohtap kalmasın. Ve periyotta olasın. Ve dostlar akamızda kanal yana bir boyutlama apisyanı da var ve uzunuzdan kanallarına ulatıp apisyanı sağlayın dostlar. Ve bu video rolümüz 500 like yasa dostlar komentarı şovge start veriyoruz ve 500 rubldan 5 kişiye pulla veriyoruz dostlar. O asamını bir pul. Bitti like basarsınız ve halasayınız 100 ta komentarı yazın. Yutuş imkaniyatı kub buladı. Ama o dostlar gelgisi video rolümüzde görüşmekçe sağ olaylar, salamat olaylar. Nömen deyimiz, özellikle ihtiyat kıyıyla misafir duyurken akeller, ülkeler, can ile aman olsun. Özbeydi konudan da fakat tuylar, yakışıklılar olsun. Şeyler gelmedi. Sağ olaylar kalalım. Rahmet sizler. Rahmet ederim. Sizge hem sağ olayın. Yaşil.